Respublikamiz hududidagi avtomobil yo'llarida yo'l transport hodisalarining oldini olish, qoidabuzarliklarga chek qo'yish va harakatlanish xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'l patrul xizmat xodimlariga biriktirilgan maxsus xizmat avtomobillarining tom qismiga ko'rib turganingizdek, mana shunday maxsus qurilma o'rnatilmoqda. Mazkur qurilmaning vazifalarini aytib o'tadigan bo'lsak, qurilmaning old va orqa tomonida va yon tomonlarida kuzatuv kameralari bo'lib, transport vositasi to'xtab turgan vaqtida ham va harakat vaqtida ham 360 gradusdagi radiusga ega bo'lgan masofada haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklarni aniqlaydi. Qurilma qanday qoidabuzarliklarni aniqlashi bo'yicha haydovchilarda savol tug'iladi. Buni tushuntirib o'tamiz. Maxsus transport vositasi to'xtab turgan vaqtda va harakatdagi vaqtida ham o'zi bilan bir yo'nalishda va qarama-qarshi yo'nalishdagi transport vositalari haydovchilari tomonidan to'xtash va to'xtab turish, harakatlanish tezligini me'yordan oshirish, svetoforning ta'qiqlovchi chirog'iga amal qilmaslik, ta'qiqlovchi chiroqda to'xtab turgan vaqtida to'xtash chizig'ini bosish qoidabuzarliklari va davlat raqam belgisi orqali avtomobilning qidiruvda yoki yo'qligini aniqlaydi. Qurilma qoidabuzarliklarni onlayn tarzda qayd etadi va huquqbuzarning yashash manziliga jarima qo'llash to'g'risidagi qaror yuboriladi. Ushbu qurilma hozirda Toshkent shahrida sinovdan o'tkazilmoqda. Sinov yakunlangandan so'ng respublikaning barcha hududlarida amaliyotda qo'llash rejalashtirilgan.